Hammaga assalomu alaykum. Xormonga bugun 16 noyabr. Assalomu alaykum. Boy ota, tinchmisiz? Hormang, hormang. Yakka 5. Voy, voy, voy. Pul qang? Necha so'm? Buni 450 aytib o'tiribman. 450. Sarida bering. Baraka. Sanjar aka, bu yoqqa chaproqqa. 200 kilometr. Yuring, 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 yuring. Ozgina. Ulan. Oh, Nexia qisib turadi ekan. 450 million so'm? Ha. 2025 mi? Ha. Necha yurdi? 800. 800. Shaybali variant. Xullas, bu turbo variant, do'stlar. Telefon nomeringizni aytib qo'ysangiz. 91 427 27 72. Брат, сиденье ni qizdirib yoqdan ekan, ay. Full, do'stlar. K5 so'raganlar uchun gaplashaverasizlar. O'tgan bozor tushmadi bu. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, hamma? Do'stlar, nechik mashina ko'rishni xohlasizlar, kommentariya qoldiringlar. Maksimal darajada Xorazm mashina bozoridan sizlarga bir-biridan zo'r mashinalarni tushirib berishga harakat etaman. Ne azonki soat 7. Sizlar endi uyqudan turdinglar. Свежий kalla yozmanglar. Ha, kelishinglar. Ey. Hop. Hasan bilan yomon sovuq. Ay. Sparkni xatari, Damas'da xatari. Retro mashinalar xatari. 21:15 tushibdi mening bozorga. Cobalt. Malibu 1. Yonlarimiz. Iskra kofe uradigan taraf. Matizlar xatari. Xullas, kommentariya qoldiraverasizlar. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling, laykadan chiqmasin.